Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qur'oni Karimni tafsir qilishlik darsimizni e'lon qilgan edik. Inshaalloh bugun Alloh taolodan yordam so'rab tafsir darsimizni boshlaymiz. Qur'oni Karimda 114 ta sura bor. Bu suralar ikki qismga bo'linadi: Makki va madaniy deb. Agar Makkada nozil bo'lgan bo'lsa, bu suralarni Makki deb aytiladi. Agar Madina nozil bo'lgan bo'lsa, madaniy deb aytiladi. Mana Qur'oni Karimda eng birinchi sura bu Fotiha surasi. Mana hammalarimiz yodlagan Fotiha surasi. Fotiha surasi Makkada nozil qilingan. Oyatlari 7 oyatni tashkil qiladi. Fotiha surasining birinchi oyati Bismillahirrohmanirrohimmi yoki Alhamdulillahi Robbil alaminmi? Mana shu haqida ulamolar ikki xil qavli bor. Birinchisi Imom Shofiy rahimahulloh Fotiha surasining birinchi oyati Bismillahirrohmanirrohim deb aytganlar. Ikkinchi qavl Imom Abu Hanifa va Imom Malik rahimahumullohlar Fotiha surasining birinchi oyati Alhamdulillahi Robbil alamin deb aytganlar. Ikki qavlda ham Qur'on hadisdan dalillari bor. Biz ergashgan qavl Imom Azam rahimahullohning qavllari. Alloh subhanahu va taolodan yordam so'rab, mana Fotiha surasini tafsir qilishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Fotiha surasining birinchi oyati Alhamdulillahi Robbil alamin. Hamd va maqtovlar olamlarning Robbisi Alloh uchundir. Alloh taolo qancha olam bo'lsa, mana shu olamlarning Robbisi Alloh taolo. Mana Fotiha surasining birinchi oyatda Alloh taolo Alhamdulillahi Robbil alamin deyapti. Alloh taolo o'zini olamlarning Robbisi ekanligini Alloh taolo bayon qilyapti. Alhamdulillahi Robbil alamin. Olamlarning Robbisi Alloh taolo. Qancha olam bo'lsa, mana shu olamlarning Robbisi Alloh taolo. Va hamd faqat Alloh taoloning o'ziga xosdir. Hamd va maqtov shukrlar faqat Alloh taoloning o'ziga xosdir. Ikkinchi oyati Ar-Rahmanur Rahim. Alloh taolo mehribon va rahimli bo'lgan zotdir. Alloh taoloning ism sifati Ar-Rahman Ar-Rahim. Alloh subhanahu va taolo mehribon va rahimli bo'lgan zotdir. Mo'min kishi Alloh taoloning rahmatidan umid qilishi kerak. Va Alloh taoloning azobidan qo'rqishi kerak. Agar faqat Alloh taoloning rahmatidan umid qilsa, Alloh taoloning azobidan qo'rqmay qoladi. Agar faqat Alloh taoloning azobidan qo'rqsangiz, Alloh taoloning rahmatidan umidingiz uzib qolasiz. Mo'min kishi doim Alloh taoloning rahmatidan umid qilishi kerak va Alloh taoloning azobidan qo'rqishi kerak. Mana shuni o'rtasida bo'lishi kerak.